Oh, park var ekan. Yıl 2015-yil. 65 milyon sim deyilyapti. Qolgan aylantirib ko'rasizmi sizlarga? Kraskasiga javob ekan. Motor polni qilingan, mana baloni ham yangi. Mana diskga qo'yilgan ekan. Orqadan orqa stoplar almashtirilgan. Video registratori bor mashinada. Taglari shox qo'yilgan anaqa. Nimadirda. Xo'p, mana ichini ko'radigan bo'lsak, mana nikl qilingan mashinada, super salon ekan. Chixollari ham koja, anaqa oddiy material. Qimmat chixol taqilgan, rezinlari ham xuddi shunaqa qimmat. Mana bu Xo'p, mana bunaqa mebelni qilingan bu taraflari mana ko'rasizlar, mana. Polni mashin garaji haydashga qilinganda mashin. Magnetofon Pioneer. Hamma joyi almashtirilgan pasht. Nikl qilingan. Mali burichak. Mana bar qo'yilgan, o'zining chixoliga moslab chixol qilingan usti ham. Stop start. Mana rul. Mali rul. Mana ular ham almashtirilgan. Sal quyoshga bunday yaxshi ko'rinmayapti-ku. Hamma narsa bor, mejikari bor, bluetooth bor, antiradar bor, video registrator bor. Komfort qilingan 65 million deyilyapti. Savdolashasizlar. Mana shunaqa. Bunaqa faqat naqd sotasiz. Naqd. Telefon nomerini ayting. 91 lik. 909. 707.00. Probegi nechi? 82.000 yurgan. Yangi bir kunlik mashina mana shu, endi tug'ilgan. 4 km yurgan mashina. Damas 82.000 deyilyapti, mana balon. O'sha yap yangi turibdi. Endi uni nimasini ko'rsataman. Faqat prostoy damas ekan, 82.000 deyilyapti, hali savdo bo'lgan yo'q. O'zlaring telefon qilib savdolashaverasizlar, variant yo'q, variant qidirdim, topilmadim. Naqd sanaysizlar, mana olib ketaverasizlar. Moshin sizlarga ham ko'rsatib qo'yay. Mana probeg 4 km. Aka, buni barter marti hech narsa yo'q, faqat naqd pul sanasi berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik. 236. 78-88. Oks park bor, yil 2013-yil, birinchi pozitsiya. 52 million deyilyapti, gaplashaverasizlar yana telefon qilib. Bu benzinda yuribdi-da? Yo'q, metan. Metanmi? Metan o'rnatilgan ekan. Mana balonlari ham holati yangi turibdi. Kraskasi toza mashinda. Unda ko'ramiz. O'sha 2013 o'sha birinchi variantida bu. Spark. Yangi variant emas. Xo'p, salon ko'rinishi chiqol qilingan ekan. Zavodskoymi, bilmayman. Xuddi zavodskoyda qilingan. Salon prostoy endi birinchi pozitsiya bo'lgandan keyin. Rul o'ziniki, hamma joyi radnoy, mashinni almashtirilmagan, faqat pulti bor ekan. Oyna kattasi qo'yilgan. Bo'ldi. Qolgani o'ziniki. Radnoy mashina. Kraskasi javob. Aka, buni variant qilsa bo'ladimi, faqat naqdmi? Ha, bo'ldi. Variant bor. Telefon nomerini ayting. 97 lik. 550. 40. 41. Probegi nechi? 90 ming. Damas bor. Yili 2018 oxiri ekan. 24 ming km yurgan probegi. 78 million deyilyapti. Mana balonlari yangi turibdi. Taksi qilinmagan bu mashin.
kirasiz o'ylamas. Xo'p, mana shunda 78 ga aytilishadi savdo bo'lgan yo'q. Qarang. Mana shu yerda, mana shu yerga bitta shoh tushgan. O'sha o'shani joyini de kirasga qilingan. Qolgan joyi top toza ekan. Jo'g'a ekan bu. Salonni ko'ramiz. Salon mana rezin qo'yilgan, chiqol o'ziniki. Yangi mashin, tepalari. Mana qiling yana bu quyoshni qaytarish uchun. Ha, yaxshi qilingan ekan-da. Mashin ichi qizib ketmaydi-da unchaga. Xo'p. Probegni ham ko'rsatsizlar, mana 24300 necha dirham. Xo'p, mana shu mashin magnetofon o'ziniki ham radnoy. Almashtirilgan. Magnetofon qilingan, qolgani o'ziniki radnoy mashin. 78 savdolarda kelishtiradi, variant yo'q, faqat naqdga savdo bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 99 99ga kod bilan 048 068 68 07 07. Oqibat bor ekan. 7000 km probeg yurgan, yil 2018-yil. 72 million deyilyapti. Savdolashaverasizlar yana. Holati. Kraskalari toza mashinda, yangi mashin. Bugundek 2008 degan. Salonni ko'ramiz, salon super. Naqadar qilingan? Xo'p, chiqol taqilgan, mashinga orqalarini ko'ramiz. Hammasi radnoy turibdi ichi, Spark ichi. Radnoy. Qo'shimcha narsalar qilinmagan, mana orqadan ham ko'rsataman. Balonni ko'radigan bo'lsak, Hancock balon qo'yilgan. Yaxshi turibdi balonni holati ham. Chevrolet Spark. Buni variant qilsa bo'ladimi yoki faqat naqdmi? Naqdga. Telefon nomerini ayting. 88 ga kod bilan. 88 ga kod bilan ayting. 505 85 05. Oq Damas bor, 80 million deyilyapti, kraskasiga javob. Xo'p, 8000 km yurgan probegi, 80 million so'm deyilyapti, mana baloni. Yangi turibdi. Mana orqadan ko'rinishi. Mashin yangi mashin. Salonni ko'ramiz. Yangi chiqol taqilgan mana orqalariga ham, mana tepalarida ham shuna qilingan. Chiqol qilingan. Mana oldin ko'ramiz. Bu taksi bo'lmagan bu mashin. Chiqol taqilgan mana probegi. 8887 km yurgan. Metan qo'yilganmi aka? Metani bor aka. Metani bor. Magnetofon o'ziniki? Hamma narsasi zavodskoy. Zavodskoy. Yangi mashin variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Faqat naqd sanasa bo'ladi. Kelishamiz. Kelishtirib beraman. Kelishib beraman. Kelishtirib berasiz. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerim 99-lik. 99-lik. 094 094 0590 Spark bor, narxi 48 million so'm, yili 2012-yil. Bu birinchi eski varianti, birinchi pozitsiya mashin. Mana baloni holati o'rtacha, sakerisga qo'yilgan mashinga. Xo'p. Mashinani aylantirib ko'rdik. Bu benzin a? Benzin ekan mashin. Salon prostoch birinchi pozitsiya. Orqalarini ham ko'ringlar. Oddiy shu radnoy mashina. Hech qanaqa qo'shimcha narsalari yo'q. Oddiy Spark. İki zeyli körmen kilometre yürgen. İki zeyli körmen kilometre yürgen probege. 8 milyon savdolaşı yorastır telefon kılıp. Nömeri zaten eke? 99'lik. 420, 20, 37. Ona laba bor eken. Balonu yangi. 2016-yil. 85 million deyilyapti. Kraskasi toza. Mana bunday qilingan, tayyor. Bunda ustir
Bunda ko'tariladigan yaxshi qilingan bo'lsin. Ichlari ham shu. Olasizda biznesni boshlab olasiz. Xo'p, mana qo'yilgan metan 85 kelishtirib beradi. Hali savdo bo'lmayapti. Variantga yo'q, naqd sotilar ekan. Yalishaverasizlar. Mana shunaqa mashin. Buni nimasini ko'rsataman? Yangi mashinda holati. Chiroyli haydalgan ekan. Probega 29 000 km yurgan. 2016 ga bu kam. Telefon nomeri ayting. 93lik 639 56 86. Sparkbor yili 2015 yil. Xo'p, ikkinchi pozitsiyaga mashin. Baloni holati o'rtacha. Kraska qanaqa buni? Toza. Toza kraskasi, toza, unda shox qo'yilgan bunga. Shoxlaydi. Ko'ramiz. Nech bildingiz endi aka buni? Salon super ekan. 59 million so'm deyilyapti. Super salon mashin. Spark metan o'rnatilgan. Mejikari bor ekan. Xo'p. Holati yaxshi mashinda. Yalishaverasizlar, hozir probegini ham ko'raylik. Bu tushunmadim. Probegini hozir o'zidan so'raymiz. Probegi necha buni? 67 000 km yurgan probegi. Variant qilsa bo'ladi? Yo'q, yo'q, faqat naqd. Mana oq damas bor ekan, yili 2005-yil. 45 million so'mga aytib turibdi, yana savdolashasizlar, lekin variant yo'q ekan. Naqd bo'lsa sotiladi. Mana baloni holati yangi turibdi. Salyurmi? Salyurmi degan balon ekan. Xo'p, unda ko'radigan bo'lsak orqalardan. Mashin yaxshi metan o'rnatilgan mashinga. Kraskalar bir vasrama qilingan ekan. Chiqol qilingan mashin. Orqalari. Oldini ko'radigan bo'lsak, mana bar bor mashinga. Anomi? Xo'p, mana shunaqa mashin, magnitofonlari metan o'rnatilgan. Hamma sharoitlar qilingan mashinga. Xo'p. 822 000 probeg yurgan. 45 million deyapti, endi savdolashasizlar. Suyagi butun mashinda bir sirama shunday bir toz daqa chistka qilish uchun kraska qilingan. Telefon nomeridagi 93lik 222 26 65.